Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari. Ushbu tashqi hammamizdan bitdi. Uylarni ichini oldingi videolarimizda ko'rsatgandik, videoni davomi bor deb qo'ygan edik. Ushbu hammamimiz burungi gumbazli hammamdan bo'lgan ekan. Buni utubli til qilib dekor plus qildik. Razmerlarimizga kelsak, razvalkamiz 1.20 1.60 bo'yi 1.60 devoldi. Shuning uchun gumbaz qildik, piramida qildik. Fotolarda 1.2 mashina qo'yildi, rakmini sig'madi. Rakmini uy ichida va tashqarida borligi uchun bu yerga qo'yishdi. Olamadi uy deganlar. Hop, ichkariga kiradigan bo'lsak, ichkarilarimizni pol razmerlari 1.60 ga 1.60 kvadrat. İçkarda bullar yok da köpçülü hayran bulayken de kanı aristona demeye koyulmayken de ben aşk hamamıya koyduk çünkü hamamımız bir deval üydü içi bilen hamamla işlep keçe sınavdan ot gezip bitirdik. Büyürümüzden bana piramide bugün piramide kılmasak hananı boyu pasligi vazige odamni bosh deb qoladi. Gumbazli hammomlarda devorlar ko'pincha past qilingan. Eshik derazalari eski holatda qoldi. Aristonimiz 100 litrlik. Tomga bochka o'rnatganmiz, shunga samoxod ishlagan samodelka. Klapon qo'ydik, o'zinikini qo'ymadik. Mana bu yerda kontrol kranlarimiz, samoxod va bochka motor orqali ishlatish uchun. Bunisi motor orqali ishlatish uchun bo'ladi. Buni ochasizda mana bu yerda kranni bekitsiz, bochkadan kelayotgan suv bekiladi va motordan qo'shiladi. Mana bunisi bo'lsa izolyatsiya qilmaganmiz, bu bochkani to'ldirgani. Ostidagi rakvinaga issiq suvniki. Mana rakvinamizga.